ey dostlar, man yana kasal. Manda yam shu holat, bu go'zalni farsat. Baxtimni topdim balki endi orzular ijobat. U meni tanlaydi, bilaman meniki u. Hozir buni o'rab ko'ray balki taqdirim balki shu. Yig'ishtirlaring karom sho'rvani, yelkaga ol xatta to'rvani. Bitta qizni eplolmadilaring, o'rashimni endi ko'rmadim. Voy voy voy, ko'zimga tanish ku bu qiz, qayerda dur ko'rganman man uni. Saydan bir bor so'zlari, men bugun volida bo'laman chunki yopiq ekan perevoy. Ilojim yo'q endi nachora, sotarman man bir bechora. Shu bahona didor g'animat, nima deysan bunga ahmad. Mana boshimni qotirma, mana asabimga tegma. Meni Toshkentda qizlaring bor-ku, axir ular seni xafodonku. Mana bugun volida bo'laman-ku, moshinami bog'ini tushildi-ku. Balo bahona didor g'animatmi? Mani o'zlaringga o'xshatmalaringni. Qizlar ko'zi bilan emas, qulog'i bilan sevadi. Qiz o'rash esa mana bundoq bo'ladi. Qani hofiz, boshli bo'lmasan. Oshingni qarosiga, hol bo'lay yarosiga. Buncha rahming kelmaydi yo. Ko'tarmasu bo'lmaydi.